Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun haftaning seshanba kuni, bugun 13-dekabr. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Shuhratjon ukamizni fermalardamiz, qo'y fermalarda. Bugungi desyomkamizda 60 boshmi? Ha? 70-ta. 70-ta. 70 bosh hisori qo'chqorlarga mashinalar chiroyli siyomga qilib beramiz. Videolarımızda hata kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yoqsa like bosib turasizlar va kanalimizga mehmonlar albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Shunda bizning videolar sizga birinchi yetib boradi. Tish buzishga tayyor boqadigan akalarimiz bo'lsa, o'sha erta bahorga yetiladigan variantlaridan tish buz oldi, hali tish buzgan yo'q ha? Yo'q, buzgan yo'q. Tish buzgan yo'q. Xudo xolasa fevralga, yanvar emas, fevralga tish buzsa kerak. Chiroyli qilib siyomga qilib beramiz hozir. Optum oladigan akalarimiz bo'lsa, o'tganlarda ham Optum hammasini arzonroq, yengil bo'lib 2 kishiga sotishdi. Bularda ham agar Optum olib boqadigan akalarimiz bo'lsa, rejalashtirib yurgan akalarimiz bo'lsa, telefon qilaversa tushib berishadi Xudo xolasa. Bu hozir ko'rib turganlaring 40 ta bu. 40 bosh o'sha pashti bir xil vazndagi. Vazni qancha taxminan bularning? Aka, 55 mindan 60 atrofida bo'lsa kerak. Mana shular, ha? 55 mindan kelsa tortib berib ko'rsatib beraversa. Tortib beraveraman. Oladigan bo'lsa, tortib videoga ham olib tashlab beraversa. Olib videoga tashlab. Endi kimdir 10 ta oladi, biz hammasini tortib bera olmaymiz-da. Bitta-ikkita tortishimiz mumkin. 55 mindan 60 kilo chiqadi lekin. Kimgadir 2 ta, kimgadir 10 ta kerak bo'lsa, yo o'zingiz kelsangiz, ko'rib tortib olishingiz mumkin. Vaznni bilish uchun yoki video qilib tashlab berishadi. Qachon keldi bular? Bular aka ertalabga yaqin yetib keldi. İntilabga yaqin. Bu 40 tane Optum'ga oladigan bo'lsa, yaqinlashtirib ayting, qanchadan berasiz? Aka, Optum'ga bo'lsa 2 million 600 mingdan beraman. Kami bormi? Hammasi 40 tane bitta sanasa. Yo'q. Bo'lishi 2 million 600 ming. Men telefon qilishaversangiz, hozir o'tib beraman. Dastavkasichi? Dastavkasi bor lekin. Dastavkasi bor, hammasini olsa, ha? Dastavkasi bor. 5-ta 10 ta 10 ta oladigan bo'lsa-chi, 10 ta 10 ta qolsa. 10 ta olsa endi kelishamiz aka. Endi kattasini olalim, kichinasini olalim holatiga qarab. Holatiga qarab. Kichrog'ini olsa o'tib beramiz. Kattarog'ini olsa kicha qo'shiladi. Kattarog'i kattadan teri bo'lsa qo'shiladi. Mana simjun hammasi. Qo'ylar hammasi yaltiroq ekan. Ichida go'shtga ham bor, urug'likka ham ichida masalan tersi zo'rlar, chiroylilar chiqadi. 2 million 600 ming so'mdan telefon qilinsa kelishtirib berishadi, xudo xolasa. Bozor olamidan sizlarga yo'lda qilib berishadi. O'tgan yil qayerga ketdi o'tgan safarlar? Anjonga sotdik. Ha. Hali 30 talikda Toshkentga sotdik. Anjonga, Toshkentga ana akalarimiz olib ketishibdi. Shu berdingizmi xaritadan naqdan? 2 milliondan deganlariga 500 ming o'tib berdim. 59,5 millionga berdim. Ha, nari 2,5 milliondan deganlarini 20 tasini 2,5 milliondan sotdik. 10 tasiga o'tib berdim. 10 tasiga o'tib berdim. O'zlar kelib ko'rib olishdimi? Ha. Anjonliklar kelib ko'rish, Toshkentlikka olib borib berdik. Olib borib berdim. Xudo xolasa imkoniyatingiz bo'lsa kelib ko'rib olib keting. Ustida savdo qilasiz, tushib berishadi. Mana shu qo'chqor ham zo'r ekan, uzunligini qarang. Urug'i ham aytadi. Boqsangiz ham aytadi, go'shti ham protsentini yaxshi beradi. Imkoniyatingiz bo'lsa kelib ko'rib oling, bo'lmasam tortib jo'natishadi. Xolasangiz kimgadir balkim 5 ta kerak dedi. Bizga bo'yini taroziga o'lchab jo'natib bering. O'shanga qarab hisob-kitobimizni chiqaramiz. Deydigan bo'lsangiz metr bilan o'lchab taroziga tortib berishaveradi. Bo'ylari o'sha 80. 80 dan baland. 80 dan baland. Kattagi. Bundan hozir qolganichi yen chiqamiz ular? Ha, 20 ta bor bundan keyingisi. Keyin 10 ta qo'y bor aqda. Bu addin qirg'izni qo'yi bor 10 ta. Ha, Qirg'izistonniki. Qirg'izistonniki. Bu hozir mana 40 talik 2 million 600 ming so'mdan yo'li bor ekan, telefon qilaverasa hozir 20 talik chiqadi. Mana shular sherigimi? Masin sherigi. Kichikroqmi bular yoki kattami? Yo'q, ular bundan sal xiyol kichikroq. Hozir yana kichikroq variantini. Bo'ldi, like'ni bosib qo'yasizlar bo'lmasam. Mana shu qo'chqor ham zo'r ekan, qulog'ini qarang. Ham zo'r qo'yagan. Mana shuni qarang. Ha, qalaysan? Mana mana. Qulog'ini qarang, mana qo'ydi qulog'ini. Naslga aytadi mana. Hozirgilarda ozgina kichikroq variantidan. Soni 20 bosh ekan. Bular ham yaxshi ekan, yetib. Bular yem yeb turganmi ozginadan? Ha, ozginadan yem yeb turgan bular. Yemga urgangan ekan-da. Badani yaxshi. Semiz ekan-da qo'zilar. Haydi. Bular nechi kilolikda taxminan? Yo'q, aka. Ash fonash, mana shu qo'yib turibdi. Mana shu o'ltiribdi-da. Tortdingiz. Ha. Ha, 52 kg keldi. Juni olingan ekan o'shasi, ha? 52 kg keldi o'sha. 52 kg keldi. Xullas bittasi 55 kg shuning atrofida ekan-da, ha? 50 mingdan.
55 kecha bo'lganlar ekanda. Hasa tortib berardik-ku, suyut bo'lmay tarozning ilaji qilmadi, ko'rdingiz. Hal taroz 50 kg bilan 55 kg o'rtasigacha, 51 52 kg qo'chqorlar ekan. Bo'ylari 80 cm atrofida. Hammasi mana, xulosa ekan. Semiz ekan, qo'zlar. Bular qanchadan berasiz? 20 tadami? Bular 20 tadaki. Qanchadan berasiz hammasini olganga? Bir qora olsa. Bular 2.5 dan deyapti. 2.5 milliondan. Ha, o'tib beraman. 2.5 milliondan kami bor. Shu beradi. 24 dan beraman. Bo'ladi gani. Bo'lishi. Ha. 24 dan 100 ming so'mdan yetkazdirib olib beraman. Qayga desa, O'zbekiston bo'ylab. 2 million 400 ming so'mdan dastavka ismini yetkazib beraman. Bu joyga olib boriladi. Samarqand, Toshkent vodiy bo'ylab 2 million 400 ming so'm bo'lsa, 20 ta 60 ta hammasi o'chaq chiqqan 40 ta bo'lib olsa. Bo'lishi qancha? Bo'lishimi? 2.5 ni. 2.5 milliondan. Mana bu 20 ta 40 ta. 24 dan bo'lmaydimi hammasi? Yo, 24 dan beradi. Mana shu 60 tadan bitta odam olsa 24 dan bo'lmaydimi? Yo'q. Bu sarg'ilar zo'r ekan, oyoq qo'l uzun ekan. Mana o'n qo'ylar qara. Quloq ham. Hoppa quloqdan. Mana shu mana 52 kg chiqdi mana o'zi. Bas quloqda sirg'asi bor. Xullas 52 kg, 53 kg, 50 50 kg atrofida qo'chqorlar. Hisob kitob qilaversa, bo'ylari 80 shunaqa. 75 dan balanddan 80 shuna atrofida. 80 kg o'rta kerak qo'yib. 2.5 dan 60 dan olsa berasiz. 60 dan olsa 2.5 dan beraman. 2 dan. Buni 2 million 400 dan berasiz. Ha. 20 tadan 2 million 400 dan berilar ekan. Hozir 10 taligiz kattalarmi bundan? Oxir chiqaydi. 10 talik qirg'izniki, ha. Kattami? Ammo uni kilali qo'y. Kilaga yaxshi keladi qarab qo'ylar. Shovozlarimizga telefon qilaverasizlar. Ashaddiyevizni akalarimizdan obunachilarimizga iltimos, videomizni podelistga qilib tarqatavorasizlar gruppalarga iltimos. Qo'y olmasangiz ham boshqa gruppalarga tarqatib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kimgadir kerak bo'lsa, bitta ikkita oladiganlar ham telefon qilaversizlar, yetkazib beriladi, ha? Yetkazib beriladi. Kimgadir so'ygani kerak, kimgadir boqqani. Aytgan paytiga bo'lmaydi-ku, masalan, bir kun yarim kunda yetib boradi bitta ikkita. Telefonda kelishasizlar, ha. Bo'ldi. Bo'lmasa hozir 10 talikni ko'ramiz. Like bosib turasizlar, bu o'sha bir qora bir partiya 60 ta ekan, 40 ta kattaroq, 20 ta ko'rib turgan sal kichikroq variantlar, lekin hammasi sog'lom zo'r ekan. Bir hafta garantiya. Garantiya bir hafta ekan. Bir hafta garantiya. Yemasa, aybi bo'lsa tirik holatida turganimizni qaytarib olishadi. Bo'ktirib, oyog'ini sindirib, o'qis o'lib qolmasa agar, tirik turgan holatida qaytarib olish, almashtirib berishadi. Qo'chqorlar semiz ekan lekin juda. Hurmatli obunachilar, mana 10 ta. 10 bosh go'sh yo'nalishidagi. Ammo semiz ekan bular. Semiz bular uyda bor. Hozirgi qo'ylar bilan bular farqini bilgan bo'lsangiz, mana sa bular jundanroq, ham juni paxtaga o'xshaydi. Naglar yaltiragida mana bular qarang. Bular yaltiroq simjun. Bularni vesi katta ekan lekin, ha? Ha, kattaroq vesi. Eng yengili qancha buni? Bular katta ekan, 4 tasi katta ekan. Buni tortmadim-da. Taxminan ayting. Kichinasi qancha kattasi? 50 kg ketsa kerak, eng kichinasi ham. Kattasi mana bular, mana bular. Bular 60 kg kelaveradi. 60 kg. Qancha mana 10 tasini olganga? Bu yem yeb turibdi bular, ha? Yemdagi, ha? Yemda rejimga olinibdi-da o'sha bular, bilinib turibdi. Yeyishi zo'rmi axir? Zo'r. 2.5 dan beramiz buni. Bo'lishi, ha? Bo'lishi, ha. Bir joyga borsa. Tish buzgani bormi ichida? Yo'q, yo'q, qo'zi. Hammasi qo'zi. 2.5 million so'mdan bir joyga bo'lsa, olib olib berishar ekan. Yemga o'tgan, rejimga tushgan qo'chqorlar ekan. Bitta joyda turib, bitta joyda yem yeyishar ekan, ajratilmagan ekan hammasi. Endi katta kichikligiga har xil, lekin olagosh bo'lib uje qovurg'alarga et olishni boshlabdi, xudo xolasa. Yebichi zo'r deyishadi. Ichidan 4 ta kattasi bor ekan. Bilimdir, 4 ta baqvati bor ekan. 2.5 tushmaysizmi? 24 dan bermaysiz hammasini? Telefon qilishaversam, kelishamiz. Kelishdiringlar. Bu dehqonchilar, buni kelishaveramiz. O'zingizniki dehqonchilikmi? Ha, bular o'zimizniki. Dehqonchilik ekan, xullas yengil qilinar ekan bular, telefon qilaverasizlar. Pichoqqa ham yaraydi, lekin to'yga, nimaga qo'shadigan bo'lsa. Hammasini so'ysa bo'laveradi. Aqiqaga, aqiqaga akalaringizga srochno kerak bo'lsa, mana shu уже semiz deb qolibdi jonivor. Ha, o'yla qara. Semirib ketibdi-da qo'ylar. Toshlari ham sal to'lib qolibdi. Mana ular hozirgi chiqarganlarga qaraganda ular eti bor ekan. Nomerni ayting, Shuhratjon. 93lik. 93lik. 056. 056. 0003. 0003. Yangisi 94lik. 94lik. 380 50. 380 50. Telefon qilasiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy. Lokatsiya tashlab berishadi, kelib ketishlar mumkin. Yengil qilib berishadi.
10 tane oluyordukları 10 tane 40 tane oluyordukları 40 başta olasılar ama bunlar ayak kolları uzun zor eken sağ boylar şunun gibi nasıl yomkamızı uzun hayası getti hata kemçilikleri olsa huzuru sorayımız hemen işlerine çarabası Allah bereke versin yaş gününe görüşünce sağ boylar.